Assalomu alaykum, Samarqand, xushomad eton. Bugun Samarqand fotiha to'yida xizmatdaman va bugun samarqandcha kiyinamiz. Shunaqa og'ir ko'ynak. Samarqandning go'zali soladi menga nazar. Videoga to O'zingiz ayting shu gapni. Videoya to oxirigacha binetom. Wachacha, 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 waya, waya, wachacha. Xo'sh, xushro'ymi? Samarqand biladi kelinga nima berishni. Вот это да. Xudolar, yaxshi o'tiribsizlarmi? Kelin tomon, kuyov tomon. Mana shu oilaga mos va xos kelin bo'lsinlar deb niyat qilamiz albatta.